Hozir men o'zimni qizimda qana qilib tutqanoq paytida yordam berish tushuntirib beraman. Qanday yordam berish kerak? Mana, demak, qizim tutqanoq tutyapti. Tutqanoq tutganda qo'l oyoqlari qaltiraydi. Va turli tuman harakatlar bajarishi mumkin. Oyoqlari, qo'llari, boshlari. Uchun birinchi qiladigan ishingiz bolani to'g'ri mana shunday chalqanchaga o'tkazish kerak. O'tirgan bo'lsa ham tikka turgan bo'lsa ham har qanaqa holatda demak insonni qayerga bo'lsa ham yotqizish kerak tekis joyga kelishdik tekis joyga masalan ko'chada ketayotgan bo'lsa ham avtobusda ketayotgan bo'lsa ham o'sha yo'lakchaga yotqizish kerak birinchi qiladigan ikkinchi qiladigan ishi demak tomoq tagidagi tugmani yechib bir oz qimirlaman yechib mana bu joyda demak tomoqlari bo'g'ilib qolmaganligini nazoratga olish kerak uchinchisi jag'ni mana ozgina ko'taramiz to'g'ri ushlab turman mundoq ko'taramiz va bu yoqqa mundoq burib qo'yamiz mana shunday burganimizda mana burganimizda demak tutqanoq hisobiga agar ko'p ovqat yeb ko'ngil ko'ngli aynigan bo'lsa bu og'iz yo'liga kelgan bo'lsa tushib ketadi shu nafas yo'llarini keng ochilishini ta'minlash uchun shundoq qilinadi bu yoqdan olishingiz kerak qilinadi ikkinchisi boshini albatta bitta qo'lingiz bilan pastga ezib turasiz agar boshida qattiq harakatlar bo'layotgan bo'lsa endi qo'l oyoqlari atrofdagi qattiq jismlarga buyumlarga tegib ketmaslik uchun ba'zan qo'li mana bunday ushlab turiladi qonniga yoki yurak sohasiga mundoq ezib bo'lmaydi faqat mundoq ushlab turiladi oyoq qimirlasa qimirlayversin tushundilarmi va shundoq turiladi va bu holat o'tib ketadi endi voy voy ko'karib qoldi bosh qo'yib qoldi tili ketib qoldi deb og'zini ochmoqchi bo'lib turli predmetlar tiqmoqchi bo'lsangiz agar qo'lingizni tiqaman desangiz qo'lingizni uzib qo'yishi mumkin juda ko'p holatlari qo'llari uzilib qo'lida suyak yenglash holatlari bo'lgani ko'pchilik o'simingiz bo'lgan holatlar shuning uchun albatta shuni demak shu harakatni qilmaslik kerak tutqanoqni hech narsa bilan tutqanoq o'tib ketgunicha to'xtatib bo'lmaydi ko'pchilik aytadiki tutqanoq paytida bo'ynini qassam bir nima qilsam puflasam o'tib ketadi deydi yo'q o'tib ketmaydi faqatgina shu holatga mos kelib qoladida sizni nazaringizni o'tib ketganga o'xshaydi shuning uchun hech qachon buni demak boshqa qattiq harakatni qilmang va doim men o'rgatgan narsani esingizdan chiqarmang o'tib ketgandan keyin tutqanoq o'tib ketdi nafas olgandan keyin og'iz atroflarini biroz tozalab turib birinchi hushiga kelishiga o'zini ichayotgan dorisidan foyda qilsa ham qilmasa ham bir mahalligini ortiqcha berasiz masalan ikkita dori ichayotgan bo'lsa ikkovsidan bir mahalligini ortiqcha berasiz va kutib turasiz qaytalanmasa demak shifokor chaqirish kerak qaytalansa shifokor chaqirasiz chunki bir marta bo'lgan tutqanoq hayot uchun xavfli emas ikki uch to'rt marta bo'lgani xavfli lekin agar shifokor kelmasa yana o'sha bir martalik dozasidan yana 10-15 minutda yana qaytarishingiz mumkin ichkizgan doringiz ma'lum bir muddat ya'ni yarim soatdan keyin ta'sir qilishni boshlaydi shu ta'sir qilishni boshlaydi endi qattiq tutqanoqlarda tutqanoqdan keyin uyqu kuzatiladi va bola uxlab qoladi yengil tutqanoqlarda uxlamaydi biroz demak suhbatlashib tursangiz kuzatib tursangiz o'tib ketadi shu yana qanaqa savollar bor o'sha bunda ham o'sha uxlab qoldi oxirgisida uxlab qolyapti keyin men darrov magniziy bilan navokain qilyapman o'shandan keyin magniziy bilan navokain yordam beradi magniziy bilan navokain agar seriyali tutqanoqlar bo'lsa yordam beradi faqat dorisini berib qo'yganingiz ma'qulroq bu o'sha magniziy qilsam navokainga qo'shib aralashtirib qilsam o'tib ketyapti degan fikringiz xuddi og'ziga qo'lingizni tiqsangiz yoki biror yumshoq jismni tiqsangiz va tilini yutib yubormasa o'tib ketyapti degandagi gapingizga o'xshaydi shuning uchun uyda er xotin yoki qarindosh urug'lar munozaraga kirishib men yaxshi qildim men yomon qildim demasdan shifokorni bergan maslahatlaridan tashqariga chiqmaslik kerak tushundinglarmi yana kimda savollar bor bormi demak xona
yaxshi shamollayotgan bo'lish kerak. Tutqanoqdan keyin qattiq boshda og'riq turadi. Bu bo'ladi emasmi? Tutqanoqdan keyin boshda og'riq, tutqanoqdan oldin va keyingi prodromal holatlar deydi. Masalan, aura degani bor, tutqanoqda o'zi birinchi bosqichi, lekin auradan ham oldingi holatlar bor. Bu masalan, soat 4larda va kechqurun 8larda tutqanoq tutadigan bo'lsa, ertalabda bosh og'rig'i, ko'ngil aynish, yurak siqilish, urishqoqlik bo'lib turadi. Ba'zan prodromal holatlar 2-3 kunga ham davom etishi mumkin. Shu paytda dozasini sal ko'paytirib, ko'chaga chiqmasdan, ruhiyatni stimullovchi dorilarni iste'mol qilmasdan, demak, o'tib ketish kerak. Agar ruhiyatni stimullovchi ovqatlar, kofe, shokolad yesa, ko'p mehnat qilsa, boshini sarak-sarak qilib mehnat qilsa, albatta muammolar ko'p kelib chiqadi. Yana savollar bo'lsa beringlar. Tutqanoqda neyrofiziologik asoslari, neyromorfologik asoslari to'g'risida YouTube'da alohida rus va o'zbek tillarida chiqishlar qilganman. Epilepsiya ya'ni neyromorfologik asoslari, neyrofiziologik asoslari shuni qidirib topib ko'ringlar. Yana savollar bo'lsa beringlar. Ha, endi yana gap. Agar shu holat qilolmasanglar, mana bunda yonboshlatib qo'ysalar ham bo'ladi. Mana bunda yonboshlatib qo'yish ham mumkin. Lekin bunda ham bunda qilib qo'yish kerak obizachini. Obizachini shunaqa qilish kerak. Tushundinglar? Shunaqa holat qilsa ham bo'ladi. Chap tomongami, o'ng tomongami deb. Tutqanoqlar katta tutqanoq bo'lganda bunda qilaver. Chap o'ng tomonda nimasi farqi yo'q. Tutqanoqlar bir tomonlama bo'lsa, adversiv deymiz, o'sha bir tomonda kechadigan tutqanoqlar bo'lsa, o'sha tutqanoqda bo'lgan tomoni tepada turishi kerak. Masalan, hozir mana bu chap tomonda tutqanoq bo'layotgan bo'lsa, o'ng tomonda bo'lmayotgan bo'lsa, o'ng tomon pastda turishi kerak. Agar chap tomonda tutqanoq bo'lmasdan o'ngda bo'layotgan bo'lsa, unda narigi tomonga o'girilgan bo'lishi kerak. O'girilmay qo'yaver. Shuning uchun tutqanoq turiga qarab yonboshlatib qo'yiladi. Lekin tutqanoq bir tomonda bo'lmasdan umumiy tanada kuzatilayotgan bo'lsa, talvasalar, ya'ni mushak qisqarishlari, demak, nima haligi usulda qo'yganimiz ma'qulroq. Yana savollar bo'lsa beringlar. Yo'qmi boshqa savollar? Demak, 2022 yil 3 mart toza havo sifat yo'g'ida doktor Jalilov sizlar bilan. Nima ruscha ham qaytarib o'taman. Yoki ruscha uchun alohida olamiz. Alloh shifo bersin hammaga. Rahmat qizim senga. Bu meni o'zimning qizim. Ya'ni qizim